Keling, akasidan 8-martga sovg'a qidiribsizmi? Bog'lasiz yordamlashaman. Tushunmadim. 8-mart? 8-mart qanday bayramligini bilasanmi? Ha, bilaman. Xo'sh, qanday bayram? Xotin-qizlar va ayollar bayrami. Sen uchun xotin-qizlar bayrami bo'lishi mumkin. Men uchun emas. Yana bir narsa, agar ayollarni xursand qilishing kerak bo'ladigan bo'lsa, qanaqadir 8-mart, 13-mart, bunaqa narsa shart emas. Shunchaki sovg'ani ol va ber. Qanaqadir kunni belgilama. Va 8-martga to'xtaladigan bo'lsak, Google'dan ko'rib olsang. Toy bola. Kuşlar içimden düşümden. Oxiri yapma, xato yapma. Men xor uzr so'rayman. Oke. Oke, siz yurak chal olmoqchimasiz edi. 8-martga olmoqchimas edi zayni qisa. Oke, ishing bo'lmasa qara kelinglar chaqirib olinglar. Oke, qarang. Agar bo'lmasa menga hech qachon aql o'rgatmang. Hamma-hamma qilib o'rib gapirmang. Sadoqat bog'idan ungan chechaklar, yulduzlar yuzidan tomgan ertaklar.